Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan yana Yosh avlod kanali. Bugungi video darsimiz shu bilan bo'ladiki, shunday bo'ladiki, bugungi video darsimiz Intellij IDE A2020.2 versiyasini to'g'ri nastroyka qilish va JDK-ni, Java JDK-ni ushbu Intellij IDE-ga to'g'ri tanlash va uni o'rnatishni o'rganamiz. Avvalo, Intellij IDE'ni o'rnatamiz. Ushbu versiyasini agar yuklamoqchi bo'lsangiz, bu versiyasi JDK'ning 15 versiyasini talab qiladi. Hozirgi yangi 2021 versiyalari esa JDK'ni yangi chiqqan 17 versiyasini talab qiladi. Menga ushbu versiyasi ham ma'qul, sizlarga ham tavsiya qilaman. Chunki bu kompyuterlarga ham unchalik katta mushkul bermaydi. Avvalo buni ustamka qilganimizdan keyin keyingi qiladigan ishimiz Java JDK'ni ustamka qilamiz. Uni ustamka qilishingiz oson. Men o'tgan darsimda o'ziga o'rgatib o'tganman va biz shunday qilamiz. Etot kompyuterga o'tamiz. Shunchaki tugmasini bosib svoystva qilamiz. Va Windows 10 larda programma bo'limi ochiladi parametr dasturidan. Ha, bu yerdan pastga tushib, dополнительный параметр системаga bosamiz. Va quyidagi oyna ochiladi. Ushbu oynadan biz permanent ready bo'limiga o'tamiz. Sizlarda xuddi shunday holat bo'ladi va bu yerga ikkinchi sistem neperimineniya bo'limiga o'tib, bu yerga sazdat beramiz. Va bu yerga pas deb yozamiz. Pas deb yozamiz. Va bu yerga Java 15 JDK'ning bin fayliga manzil ko'rsatishimiz lozim. Windows Y tugmasini bosib, Windows E qisqacha o'zbekchasiga aytganda shu provodnik ochiladi va bu yerdan localhost disk o'tamiz. Bu yerdan program files o'tamiz. Va bu yerdan Java bo'limi ochilgan bo'ladi. Agar sizlar C disk ustamka qilgan bo'lsangiz, bu shu yerda bo'ladi. Agar D disk bo'lsa, D diskda joylashgan bo'ladi. Shu joyga kiramiz. JDK 15 ga kiramiz va bin ga kiramiz. Va yuqoridagi oynaga bir marta bosib Ctrl C tugmasi orqali uni kopirovat qilamiz va Alt Tab orqali oynalarni almashtiramiz va Ctrl V tugmasi orqali bu yerga kopirovat qilamiz. Va OK. Va bu yerga yana bir marta undan foydalanishimiz uchun, ya'ni Command Stroke va JetBrains ning barcha dasturlari, Android Studio va boshqa dasturlardan keng foydalanish uchun bu yerga Java pastki chiziqcha home nomli yana bir permanentni sazdat qilamiz. Bu yerga uni ham yana kopirovat qilib binni olib tashlaymiz. Va OK. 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 Ularni yopib chiqib ketamiz va winner tugmachasi orqali CMD deb yozamiz. CMD. Inglizchasiga CMD deb o'qiladi. Enterni bosamiz. Va bizga Command Strike ochiladi. Bu yerga biz Java'mizni tekshirishimiz uchun Java joy tashlaymiz. Chiziqcha version deb yozamiz. Va Enterni bosamiz. Sizlarda xuddi shunday holat chiqsa, demak sizlarda Java JDK o'rnatilgan bo'ladi. Va keyingi qiladigan ishimiz dastur tuzishni boshlasak ham bo'ladi. Bugungi dasturimiz Java'da kalkulyator tuzishni o'rganamiz. IntelliJ IDE'ni ochamiz va New Project'ni bosamiz. Va quyidagi oyna ochiladi. Va bu yerdan Java bo'limini tanlaymiz. Va Project SDK'dan 15 ni tanlaymiz. Agar sizlarda bu chiqmasa, Add JDK deb mana shu JDK faylini manzilini ko'rsatasiz va OK ni bosasiz.
Menda bu bor. Javani bitirtamiz. Bularga ishtima tegmaymiz. Va to'g'ri nextga boramiz. Bu yerdan create project from template ga galcha qo'yamiz. Bu nima qilib beradi? Ya'ni sizlar dastur tuzayotganingizda komandalar oynasida, ya'ni ishchi stolida bo'm-bo'sh joy bo'lmaydi, ya'ni birlamchi kodlar yozilgan holda bo'ladi. Agar sizlarga bo'm-bo'sh holda dastur tuzish yoqsa, buni galochkasini olib qo'yishingiz mumkin. Bunga galocha qo'yishingizni maslahat bergan bo'lardim, chunki sizlarda xatoliklar kuzatilmaydi. Next, bu yerga dasturimiz nomini kiritamiz. Dastur nomini kiritdik va bu yerdan joylashgan faylni ko'rsatamiz. Ishchi stoli. Hozir biz bu yerdan ishchi stolidagi boshqa joyni kirityapmiz. OneDrive'ning o'zidan. Menda OneDrive joylashgandi. OneDrive'ga kelsam, bu yerdan mana kalkulyator chiqib qoldi. Men buni rabochiy stol deb saqlayman. Maxsus Java papkamning ichidagi yangi direktor ochaman, yangi folder va bu yerga Java dastur deb yozamiz. Java dasturiga belgilab OK ni bosamiz. Va bu yerda sizlarga bir narsaga e'tibor berishni xohlardim. Base package bo'limidan mana bu yerga o'zingizni veb saytingizni kiritsangiz bo'ladi. Ya'ni ushbu dastur aynan sizga tegishli ekanligini bildirish uchun. IntelliJ IDEA va boshqa NetBrains ning o'zini dasturlarida barchasi saytlar orqasidan qaratib oldinga qarab yoziladi. Ya'ni company.com emas, com.company. Biz ham o'zimizni veb saytimizni kiritib qo'yamiz. Sizlar ham bunga kirishingizni so'rayman. Bu dastur WordPress sayt yaratuvchi veb saytidan yaratilgan. Va bu quyida bu avtomatik dasturda Java dasturining ichida com, WordPress va yosh avlod kanali deb fayllar ochadi. Buni kiritmasak, bu Java dasturining ichiga shunday uni kopirat qilib dasturimizni ishga tushiradi. Bu bizga biroz noqulay bo'lishi mumkin. Va proyektlarimiz kuylanmoqda. Va proyekt oynasidan Java dasturini proyekt uni ichini ko'rsak, bizda id.ide, crc, src va java dastur aml. Agar crc'ni ichiga kirsak, bizga mana com.wordpress.avlod kanalidan main java dasturi paydo bo'ldi. Va biz kodimizni yozishni boshladik. Bu yerga avvalo biz kiritishimiz kerak bo'ladi. Avvalo cout deb yozamiz. Va bizga println chiqarib beradi. Undan avval esa biz kiritish kodini, ya'ni kiritish funksiyasini sazdat qilib olishimiz kerak. Kiritish funksiyasini sazdat qilish uchun bu yerga yozamiz. Bu dasturning nomi scanner deb nomlanadi. Ya'ni Java Python dasturlarida input koddan foydalanadi ma'lumot kiritish uchun. Bu yerda esa scanner. Scanner deb yozib tabni bossak, avtomatik tarzda bu yerga Java Until Scanner dasturini Java JDK dan import qilib oladi. Va bu yerga scanner qilib, bu yerga o'zgaruvchi kiritamiz. Kiritish. Va uni tenglaymiz. New scanner qavs ichida system.in ga kiritamiz. Va nuqtali belgidan tugatamiz. Va keyin cout qaynoq tugmasi orqali tap qilamiz va bizga chiqarish kodini kiritamiz va bu yerga tanishtiruv matnini chiqaramiz. Bu
dastur calculator vazifasını bacaradı. Va bu dastur Java tilida yozilgan deymiz. Yozilgan. Va keyingi qatorga tushamiz. Yana cout qilamiz. Bu yerga yozamiz. Birinchi son, ya'ni kalkulyatorda ikkita yoki undan ortiq sonlarni kiritishimizni so'raydi. Biz mana shu kalkulyatorimizni mayli ikkita sonni qo'shish, ko'paytirish, ayirish va bo'lish uchun moslaymiz va bu yerga yana ikkitali qo'shtirnoq. Birinchi sonni kiriting deymiz. Va buni print qilamiz, print qilib belgilaymiz. Ya'ni kursorni matndan oldiga qo'yib qo'yadi, pastga tashlab yubormaydi. Va pastga yozamiz. Scanner ming bor uzr, scanner emas, buni kiritadigan amalimiz bu yerga int bo'ladi va o'zgaruvchi kiritamiz. Int son bu yerga esa scanner yo'q. Kiritish chunki bu yerga kiritishni belgilagandik. Kiritish nuqta bu yerga next int qilamiz chunki biz butun son kiritayapmiz. Va nuqtali belgi qo'yamiz va ikkinchisiga cout qilamiz va bu yerga ikkinchi sonni kiriting deymiz. Ikkinchi sonni kiriting va bunga ham bunga int sondir kiritish next int. Va biz sonlarimizni kiritib oldik. Va biz dasturimizni qisman yozib bo'ldik. Biz dasturimizda nima deyapmiz? Buni men boshidan o'qib beraman. package.com.wordpress.yoshavlod kanali paketidan, ya'ni faylidan uni chiqarib oladi va Java Antel Scanner'ni Java JDK'dan import qila oladi. Va public class funksiyasidan mainni chaqiradi va uni ichidan public class void maindan string argisini chaqirib oladi va scanner kiritish new scanner system inni kiritadi va system out println'dan bu dastur kalkulyator vazifasini bajaradi va bu dastur Java tilida yozilgan matnini ekranga chiqaradi va birinchi sonni kiritingni ekranga chiqaradi va biz son kiritamiz. Ha, ikkinchi sonni kiriting deb chiqaradi va ikkinchi sonni kiritamiz. Buni biz ishlatib ko'ramiz hozir. Ishlatishdan oldin esa yana bir boyagida biz JDK'ni o'rnatdik. Endi esa buni IntelliJ IDEA'da ishlash uchun maxsus parametr bor. Faylga o'tamiz va bu yerdan project strukturaga o'tamiz. Va bu yerdan project bo'limiga o'tib, project JDK SDK'ni tanlaymiz va bu yerdan 15 boyagi o'tining SDK'ni tanlaymiz. Bu yerda SDK deydi. Bu yerda esa JDK. Qisqartmasi, ya'ni Java Development Kit. Bu esa Java SDK. Va bu yerdan SDK Dev'dan bu yerdan 15-text blocksini tanlaymiz. Ya'ni 15-chi versiyasi biziki. Buni tanlasak, bu 15.1 va 15.2 versiyalarida qo'llab-quvvatlaydi. Biz esa text blocks deymiz va OK ni bosamiz. Va OK ni bosganimizdan keyin indekslab chiqadi va dasturimizni ishlatamiz. Va mana bu dastur kalkulyator vazifasini bajaradi va bu dastur Java tilida yozilgan.
birinchi sonni kiriting deyapti. Birinchi son 15 deymiz. Va ikkinchi sonni kiriting deyapti. Endi buni pastga tushirib qo'ygan sababi biz println qilganimiz uchun. Va buni o'chiramiz va bu belgi o'tib qolgandan so'ng va uni kiritamiz. Va dasturimiz tugaydi. Va biz dasturimizni tuzishda davom etamiz va endi biz switch case kodidan foydalanamiz. Bu kod nima qiladi? Ya'ni biz bironta narsani kiritamiz, amalni masalan qo'shish, ayiruv va ko'paytiruv amalini kiritganimizda o'shani u switchni ichidagi case-lardan uni bir xilini olib sizga tanlab o'sha funksiyani bajarib beradi. Buni ishlash uchun biz bu yerga string, ya'ni satr satr toifasidagi o'zgaruvchi kiritamiz. Bu yerga str deymiz. Str teng bo'lsa kiritish, endi bu esa kiritish next deymiz. Ya'ni faqat yana satrlar va bu yerga switch deb yozamiz. Bu yerga esa boyagi str ni belgilaymiz. Ya'ni str ga kiritilganlardan ichidan qidiradi. Va bu yerga case deb belgilaymiz. Case ga 2 nuqta qilib bunga yozamiz. Masalan, hozir bu yerga men bu string ni oldim. Yana bir cout yozaylik. Cout bu yerga yozamiz. Amalni tanlang deymiz va bu yerga qo'shish uchun qo'sh deb nomlaymiz. Qo'sh ayirish uchun ayir deb nomlaymiz. Bo'lish uchun bo'l deb nomlaymiz, ko'paytirish uchun ko'p deb nomlaymiz. Va keyingi qiladigan ishimiz va biz case-ga maxsus narsalarni kiritamiz va bu yerga qo'sh tirnoq ichida qo'sh deb nomlaymiz. Ya'ni qo'shish. Agar biz string, ya'ni str o'zgaruvchisidagi string toifali kodga biz kiritishimizda qo'sh deb yozsak, ushbu case-ni bajaradi. Va ushbu case-ga o'tib, biz bu yerga kodlarni yozib o'tamiz. Va bu yerga qo'sh deb yozganimizdan keyin 2 nuqta bilan va bu yerga yozib chiqamiz. Qo'sh cout cout va bu yerga yig'indi deb yozamiz. Yig'indi deb yozib endi buni print qilamiz. Print elan qilmaymizda. Va bu yerga system out yana cout bu yerga yozamiz. Boyagi son va son 1 ni yig'indisi bo'lishi kerak. Son plus son 1. Va buni bizga chiqarib beradi. Va yana bitta case ni yozamiz. Keyingisi esa bizga keyingi case bizga ko'paytirish va bo'lishlarni hosil qilib beradi. Bu yerga buni 2 nuqtani bu yerdan boshiga qo'yamiz va buni capture qilib olib process capture qilib chiqamiz. Bizda 4 ta amal bo'ladi. Buni ayir deb nomlaymiz. Ya'ni bu yerda yuqorida biz system out println'da chiqarib qo'yganmiz. Va bu yerdan bo'lish uchun kiritamiz. Va bu yerga ko'paytirish uchun kiritamiz. Va biz bu yerdagi satrdagi so'zlarni ham o'zgartiramiz. Ayrimi bo'linma va ko'paytma deymizda bu yerga ko'paytiruv
Birge bölü. Birge ise ayrı deyip belirleyemiz. Ve dasturumuz ne? İşge çürağımız. Kodlarını öz ingiz müstakil yazıp görün. Ve öz gətirip başka dasturlarını çizip görün. Mesela oyunu sizlerge üye vazife. Mesela üçbu case, switch case arkali. Oy nomlarını kirtip bunu kaysi fasilga tegishli ekanligini ko'rsatuvchi dastur tuzishingiz kerak. Xo'sh, mana birinchi sonni kiriting, 15 deymiz. Ikkinchi sonni kiriting, 15 deymiz va amalni tanlang. Tanlang deb qolib ketibdi va bunga qo'shishni belgilaymiz. Xo'sh, bu yerda bizda nima xato ketdi? Bizga hammasini chiqarib berdi. Buning sababi bizda break kodi yo'qligi uchun. Bu yerga tanlanga ge qo'yib ketamiz va bu yerdan so'ng bizda dasturimiz bular bajarmasligi lozim. Bo'lmasam hammasini bajarishi mumkin. Bu yerda bajarmaslik uchun break kodidan foydalanamiz. Ya'ni bu qoshni kiritsak, ushbu dastur bajariladi va sразу to'xtaydi va dastur tugaydi. Bu yerga ham break kiritamiz chunki bu bajarilmasa bunga o'tadi. Ya'ni ayir bo'lsa bunga o'tib turib yana to'xtaydi. Agar bu ham bo'lmasa bunga to'xtaydi. Va break yana break dasturimizni ishga tushiramiz. Va birinchi sonni kiriting 25, ikkinchi sonni kiriting 15 va amalni tanlang. Qo'sh deymiz. Va yig'imda 40. Va dasturni yana ishga tushiramiz. Va birinchi sonni kiriting 15, ikkinchi sonni kiriting 90 va amalni tanlang, mayli ko'paytirib qilaylik. 1250. Va dasturimiz muvaffaqiyatli ishladi. Bugungi dasturimiz shulardan iborat edi. Hammaga rahmat. Sog' va salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling. Ushbu videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Hammaga xayr.